assalomu alaykum hurmatli ustoz darslaringizni doimo tinglab boraman va ko'plab foydalar olyapman savolim bor edi qimmatli vaqtingizni olganim uchun uzr so'rayman quyida ikki hadisni qanday jamlasa bo'ladi oldindan rahmat birinchi hadis abu hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi rasululloh sallallohu alayhi vasallam taomlarning yomoni bir to'yning taomiki unga o'zi kelgan kishi kirgizilmaydi va xohlamagan kishi taklif qilinadi kimki taomga chaqirilsayu unga ijobat qilmasa alloh va rasuliga osiy bo'libdi dedilar ikkinchi hadis ikki sahih kitobida abu hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilindi taomlarning yomoni bir to'y taomiki unga boylar taklif qilinib kambag'allar tark qilinadi deyilgan demak bu ikki hadis iboralarida biroz farq bor lekin ikkinchi hadis birinchi hadisni bayon qiladi payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki taomlarning yomoni bir to'yning taomiki unga o'zi kelgan kishi kirgizilmaydi o'zi kelgan kishidan murod muhtoj kambag'al u kirgizilmaydi ho'p va xohlamagan kishi taklif qilinadi degani ehtiyoji yo'q qorni to'q boy odam taklif qilinadi a quyidagi undan keyingi hadisda esa payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki taomlarning yomoni bir to'y taomiki unga boylar taklif qilinib kambag'allar tark etiladi demak yuqoridagi hop unga o'zi kelgan kishi kirgizilmaydi degani kambag'al kirgizilmaydi hop xohlamagan kishi taklif qilinadi degani boy kishi taklif qilinadi degani endi birinchi hadisni davomida payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilarki kimki taomga chaqirilsayu unga ijobat qilmasa olloh va rasuliga osiy bo'libdi bir kishi ziyofatga chaqirildi taomga chaqirildi valima bo'ladimi boshqa ziyofat bo'ladimi haqiqatan o'sha ziyofat bir shariat buyurganidek risoladagidek o'tkaziladigan ziyofat taom dasturxoni o'shanga taklif qilinganda bormagan odam olloh va rasuliga osiy bo'libdi ulamolar mana shu ziyofatga taklif qilinganda borishlikni hukmi haqida ixtilof qilgan ba'zi ulamolar vojib degan vojib bo'lsa gunohkor bo'ladi ba'zilar sunnat degan agar sunnatga amal qilmasa yaxshi ish qilmagan bo'ladi payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki agar sizlar valimaga chaqirilsalaring boringlar deganlar buyruq maylida aytganlar shuning uchun hattoki ba'zilar uni vojib ham deyishgan